Birinchi etajda 100 kvadratli kvartiramiz. Pastroq qavatda bo'lgani yaxshimi kvartira yoki tepparoq qavatda bo'lgani yaxshimi? O'zingizlarning fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. Shayxon Toxur tumani Ibn Sinoda joylashgan mana shu 9 qavatli domimizni birinchi qavatida kvartira. Shunda mana biz Stroymart ko'rasiz, Stroymartni ro'parasida joylashgan. Oldi tarafta bemalol mashina qo'yish uchun sharoitlari bor. Keyin mana shunaqa zabor qilib qo'yilgan zinadan xonadonimizni tarafga o'tiladi. Ko'rayotganingizdek, mana shunaqa zilonni zona chiroyli bog' qo'yilgan. Oldi tarafi yozda o'tiradigan joylariga chiqib qo'yilgan. Mana yo'lning yuzida xohlasangiz pad ofis ham bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Bu joyimizni yozda o'tiradigan joyimizni mana shunaqa zilonni zonalar qilib, navestlar qilib juda chiroyli qilib qo'yishgan. Kvartiramizga kiruvishimiz, shundoq kirishimiz bilan oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizning yonida ovqatlanib o'tiradigan joy bu. Keyin o'rtada bitta holimiz joylashgan. Bu hol pasidemiy, bu yerda ham divanni zona qilib qo'ysa bo'ladi. Shundoq keyin kirishimiz bilan o'ng qo'limizda zalimiz joylashgan. Bitta katta zal joylashgan bu. Keyingi xonamizga kirishimiz bilan shundoq chap qo'limizda spallamiz joylashgan, bitta katta spallamiz. Keyin bu yerda vannamiz joylashgan. 3-chi xonamiz bolalar uchun mo'ljallangan spalni. To'rtinchi xonamizga mana bunaqa shkafli qilib qo'yishgan. Ko'rayotganingizdek, xona borligi ham bilinmaydi. Mana shunaqa shkafli qilib eshik bilan to'silgan. Ko'rayotganingizdek, mana mebel bilan va bu 4-chi xonamizga o'tiladigan eshigimiz. To'rtinchi xonamiz. Birinchi qavatda 100 kvadratli kvartiramiz Ibn Sinoda joylashgan. Bu podest tarafdan kiruvishimiz va shundoq podest tarafdan kirishimizni yonida bo'lsa, o'zini sanuzeli joylashgan. Sotilyapti, birinchi qavat 100 kvadratli kvartira, 4-ta polnotsenniy xona, o'rtada bitta hol va bitta oshxonamiz joylashgan. Shundoq yo'lning yuzida mashhur telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, bemalol telefon qilib to'liq ma'lumotni joyiga egalaridan olasizlar. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.